Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Lideruz jamoasidan yangilik: lenta gazoblok sexga qo'yib berdik, Rishtonga. Ishlashi. Bunkeriga bemalol shu заправка qilib, bir martalik kuyadigan sement, qum заправка qilib qo'yiladi. Bu tomonda knopkasi bor. Knopkani bosganda shu qum chiqib kelaveradi. Ximikatlarini ham shu yerda turgan odam qo'shib tashlab, vaqtida qo'yib turaveradi. Bu ancha qulaylik beradi. Keyin ishlarni tezlashtiradi. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Lider jamoasiga murojaat qilaverasizlar. Bu endi anchagina ishchilarga oson bo'ladi. Keyin o'sha sexni egasiga ham ishlar tezlashadi. Ishchilar ham ha deb charchab qolavermaydi. Gazoblokchi akalar, bitta qo'yib beringlar shundan. Ishchilarga sal yengillik bo'lsin. Kerak.